Ko'p joylarda rahbarlarimiz, hokim, viloyat, rayon hokimlari, ko'p mutasaddi tashkilot rahbarlari, yo'l, suv, qurilish sohasida, tibbiyot sohasida, maktabgacha ta'lim sohasida tushunmagan rahbarlar juda katta korrupsiyaga berilib ketgan. Peshona terimiz bilan mana shunday og'ir, shiddatli zamonda, tahlikali zamonda koronavirusga uchrab iqtisodiyotimizni barqaror qilish va bir sum pulni topib xalqimizga yetkazish bo'yicha juda katta harakatlar qilyapmiz. Endi qonun ustuvor jazo muqarrar bo'ladi. Xalqimizning oldida uzr so'rab, mana shu oxirgi marta sizlarni ogohlantirmoqchiman. Korrupsiyani agar biz kichkina korrupsiyada, mana Samarqand viloyati hokimi o'zi gapirib bersin, pastda, bug'unda, maktabgacha ta'limda, tibbiyotda qancha poraxo'rlar borligini. Mana Andijonda viloyat hokimligining bitta noinsofi 128 ming dollar olyapti, 30 ming dollar olyapti. Nima Abdurahmonov xizmati rahbari bilmaydimi buni? Prokurori bilmaydimi? Abdurahmonov sezmaydimi atrofida kim yuribganligini? Bitta odamni norozi qilib 5 dollar olgan bo'lsa ham prezidentning siyosatiga xiyonat deydi.